namazxonada oldin o'tib ketyapti, surbetlarchi. Rasululloh alayhissalom agar namazxonada oldidan o'tishlikda qanaqangi yomon narsa borligini bilganlaringda edi, 40 bo'lsa ham o'tirardilar deganlar. Bu degan nima degani? 40 sekund, 40 minut, 40 soat, 40 kun, 40 yil namoz o'qisa ham turib ketmasding degan. O'tirarding. Qachon? Namozxonda oldidan o'tib ketishlikda nima borligini bilganingda, ya'ni bu degani qaysi darajada yomon ishligini, qaysi darajada gunoh ekanligini bilganingda poptillamasding. Degani bu degan. Bugunchi bugun. Hech qanday bir jo'yalik ishi yo'q. Masalan, yer qimmillab bosib qolsa, mayli chiqib keting. Misol. Yonimizda odam tappat qushdan ketib qolsa, ko'tarib olib chiqib keting mayli. Yo qanaqadir yozilib ketadigan, yozilib boradigan darajada qizil svet o'chayotgan bo'lsa, mayli chiqing.